Derhan Biruni qayerda turadilar? İlmi ma'rifa chirog'i Biruni'ning hovlisi ana bu yerda. Xo'p, rahmat, rahmat. Xayr. Rahmat otaxon. Siz kimsiz? Men Ibn Sinoman. Ibn Sino? Men siz to'g'ringizda ko'p eshitganman. Merhaba dostum. Buyursangiz. Bizga avval toza ustivosh bilan yuzi qo'l yuvish uchun biroz sirka bersalar. Bu qaysi xalqni va qaysi bir o'lkaning odati bo'ldi? Bu odat qaysi o'lkada qora bobo hukmron bo'lsa, o'sha yerning odati bo'lishi kerak. Marhaba. Qani qanaqa? Hurmatli Ibn Sino. Bu mash'um qora boboni davosi bormi? Davosi bor. Buning uchun eng avval odamlarni qora vabo vahimasidan qutqarmoq kerak. Hamma gap qo'rqmaslikda. Balli. Qora vabo odamdan odamga yuqadi. U hamma narsaga, kiyim boshga, yuz qo'llarga yopishib oladi. Shuning uchun oldi sotdini man etib bozorlarni yopish kerak. Vaqtincha masjidlarni ham berkitish kerak. Namozni har kim uy-uyida o'qib tursin. Ibodatni to'xtatib, masjidlarni berkitsak. Her kim namazını öz uyuyla okuyacak.